assalomu alaykum bugun sizlar bilan kiyim kechak do'kon ochish biznesi haqida gaplashamiz e, bu biznes e, savdogarlik deyiladi bizni de, e, tilimizda juda ham zo'r bo'lgan biznes bu biznes ham keyin bu biznesni qilish uchun pul do'kon va eng asosiysi bo'lgan narsa did kerak bo'ladi agar a, didingiz yaxshi bo'lsa savdangiz yaxshi bo'ladi agar a, didingiz unchalik yaxshi bo'lmasa sal qiyinroq bo'ladi bu biznesni qilish bu biznes shu oddiy do'konni olasizda uni shu мужской kiyimlar dizaynida jihozlaysiz manikenlar sotib olasiz hamda tovarlar olib kelasiz bo'ldi vitrinani qilasiz olib kelgan olib kelgan tovaringizni ustiga shu o'zingizni bozoringizdagi narx navodan kelib chiqqan holda qanchadir foiz foydangizni qo'yib sotasiz bu biznesni eng yaxshi tomonlari mavsumga qarab olib kelasiz mahsulotni mana qishda qalin зимный bahorda kuzda осенни осенний весенний yozda летний yangi kalta narsalar bu мужской do'kon shunday bo'lishi kerakki ichki kiyimdan tortib paypoq hamma narsa bo'lishi kerak kirgan odam albatta istagan narsasini topishi kerak mana shimlarni viborlari shimlarni ham o'zbekiston xitoy turkiya endi manaqa tovar olib keling deb man davlatnikini soting degani bu to'g'ri kelmaydi chunki siz yashab turgan muhit qaysi tovarni ko'tarsa shuni olib kelishingiz kerak bo'ladi agar ə, qishloqroq joyda tursangiz o'zingizni yashab turgan muhitingizga qarab agar shahar markazlarida viloyat markazlarida tursangiz unga qarab tovar olib kelasiz mana bu ko'rayotgan jinsiylar turkiyani jinsiylari bir narsaga e'tibor berish kerak jinsini jinsini imkon darajasida ommabopini olib kelish kerak shunday bir shim olib kelingki kattalarga ham kichiklarga ham teng yoqsin remenlar remenlar ham yaxshi tez ketib turadigan narsa bu mana bu qo'limda turgan remen turkiyani zilli firmasiniki qimmat original remenlar bular har xil remen olib kelib qo'yasiz mana shu siz ko'rib turgan do'kon meni o'zimni biznesim мужской kiyim sotaman yana bir ikkita qo'shimcha bizneslarimiz ham bor mana mana bu ham o'sha qimmat original remen har xil turidan hamma narsani turidan olib kelib qo'yasiz qimmat narsa arzon narsa shunday bo'lishi kerakki boyga ham kambag'alga ham o'rtoqholga ham savdo qilishingiz kerak bo'ladi hammasini pulini olib qolishingiz kerak mana bu remenlar xitoyniki lekin fabричniy toza remenlar o'zbekiston har xil qilib shunday tovar olib kelingki mano yerni tovari bormi desa ha deb sotishingiz kerak bo'ladi mana shu remenlar o'zimizni o'zbekistonniki lekin haqiqiy teridan qilingan remenlar mana bu biznesda o'rtacha mana men o'zimni biznesim deyapman buni yigirma besh foiz atrofida foyda qo'yamiz endi qimmatroq aytiladi shu yigirma besh foiz foydani qo'yib savdo qilinadi masalan endi di yigirma besh foizni hamma tushunsa kerak deb o'ylayman yuz ming min kelgan narsani bir yuz yigirma besh mingga sotamiz ikki yuz ming kelgan narsani ikki yuz ellik mingga ellik ming kelgan narsani shu oltmish mingna tepasida shu asnoda ish qilsangiz barakaliroq bo'ladi hamda e, imkon darajasida bitta ikkita qolgan narsani tezda yo'qotish kerak hattoki iziga berib bo'lsa ham e, astatkani yo'qotish kerak sababi to'xtatmasdan e, yangilik tovar qilib tursangiz savdongiz yaxshi bo'ladi sog' bo'linglar